Jahonda axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan, ayniqsa Telegram, Instagram, YouTube va boshqa shunga o'xshash ijtimoiy tarmoq va platformalardan yoshu qari birdek foydalanib kelmoqda. Biroq, internetning yaxshi tomonlari bilan bir qatorda jamiyatimiz uchun zararli tomonlari ham yo'q emas albatta. Ya'ni, internet orqali jinoyat sodir etish va fuqarolarga zarar yetkazish holatlari uchrab kelmoqda. Kiberjinoyatlarning oldini olish va ularga qarshi kurashish muhim ahamiyat kasb etadi. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi hamda Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlarda kiber olamdagi firibgarliklar borasida tushunchalar berildi. Mazkur oylik doirasida mahallabay, xonadonbay, fuqaroboy tarzda har bir mahallada profilaktik tadbirlar tashkil etish rejalashtirilgan. Shuningdek, targ'ibot oyligi davomida mahalla yettiligi, oliy ta'lim muassasalari talabalari, tibbiyot xodimlari, bloger va jurnalistlar, shahar tumanlarining sektor rahbarlari va boshqa qator soha vakillari o'rtasida turli tanlovlar o'tkazilishi ham belgilangan. Yordam puli beriladi. Ko'p miqdorda meros qoldi kabi atama va jumlalar bugun odamlarga begona emas. Kiberfirbgarlar tuzog'iga tushib qolib, moliyaviy zarar ko'rayotgan fuqarolar afsuski hamo uchrayapti. Bu kabi holatlarning oldini olish, fuqarolarimizning huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida respublikamiz hududida maxsus oylik o'tkazilyapti. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi hamda mas'ul tashkilotlar vakillari ishtirokida tashkil etilayotgan tadbirlarda kiberjinoyatlar usullari, xavfsizlik qoidalariga amal qilish lozimligi tushuntirilyapti. Hozirgi kunda texnologiyalar rivojlanayotgan bir paytda bilamiz, sun'iy intellekt texnologiyasi ham parallel ravishda rivojlanib kelmoqda. Sun'iy intellekt texnologiyasi firibgarlar shunaqa foydalanishyaptiki, ya'ni tijorat banklari, markaziy bank xodimlarini fotolarini ularni rasmiy veb-saytlaridan olib, ularni dovushlarini to'g'irlab, turli xil o'sha messenjerlar, Telegram messenjeri hamda Zoom platformasi orqali fuqarolarga video chat orqali murojaat qilib, o'zini bank tijorat bank xodimini tanishtirib, rasmlarini o'zgartirib, ushbu sun'iy texnologiyasi orqali psixologik hujum qilishyapti. Ya'ni mana hozir sizni karta raqamingizni aytmasangiz, bizni bank kartangizga kimdir pul mablag'larini o'g'irlamoqchi deb firibgarlar shu yo'ldan foydalanadi. Albatta, insonni ko'rib turib, haqiqatdan shu odam aka mana video orqali menga murojaat qilyapti deb ishonib, o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni berib qo'yishadi. Kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida tashkil etilgan tadbirda ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar, blogerlar, korxona tashkilotlari mas'ullari ishtirok etishdi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali kelayotgan ilova va havolalardan, shubhali qo'ng'iroqlardan ehtiyot bo'lish kerakligi tushuntirildi. Kiberjinoyatlarning oldini olish, hamkorlikdagi targ'ibot tashviqot tadbirlarini kuchaytirish, aholining huquqiy savodxonligini kuchaytirish muhimligi yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, jarayonlarda eng faol mahalla, internet tarmog'idan xavfsiz foydalanaman, firibgarlardan ehtiyot bo'ling, eng yaxshi milliy kontent yo'nalishlarida tanlovlar, IT sohasida onlayn olimpiadalar, kiber tahdidlardan himoyalanish bo'yicha o'quv kurslari, sektor rahbarlarining fuqarolar bilan uchrashuvlar tashkil etishlari bo'yicha mas'ullarga vazifalar yuklatildi.